bolaning bo'yini o'sishdan orqada qolishini sabablari juda ham ko'p. Bunda biz endokrin bo'lgan va endokrin bo'lmagan sabablarni keltirishimiz mumkin. Endokrin gormonlar bilan bog'liq bo'lmagan sabablarga biz bunda bolaning salomatligidagi surunkali kasalliklar, ya'ni bu bo'lishi mumkin yurak qon tomir kasalliklari, yurak paroklari, keyingisi nafas yo'li kasalliklari, nafas yo'lining surunkali kasalliklari, ya'ni bronxial astma va shunga o'xshash kasalliklar. Keyingisi oshqozon ichak traktidagi, bizani hammamizga ma'lumki, aynan oshqozon ichak traktida mikro va makronutrientlarni so'rilish protsesslari amalga oshadi va oshqozon ichak traktidagi surunkali kasalliklari bolani o'sishiga nojo'ya ta'sir ko'rsatadi. Keyingi sabablardan biri bu uzoq muddat davolanmagan kamqonlik, anemiya. Bunda ham bolajonlarimizni bo'ylarini o'sishdan orqada qolishini kuzatishimiz mumkin. Keyingi sabab bo'lsa bu irsiy kasalliklar. Bizda shunday irsiy kasalliklar mavjudki, bu kasalliklar albatta bolani bo'yini o'sishdan orqada qolish bilan birgalikda kechadigan kasalliklar hisoblanadi. Bu masalan qiz bolalarimizda Shirshevsky-Turner sindromini olsak, o'g'il bolalarda Noonan sindromi. Mana shu kasalliklar ham afsuski bolani bo'yini orqada qolishiga olib keladi. Normada bolalarning bo'yi yiliga 5-6 santimetrga o'sishi kerak. Albatta, o'smirlik davrida, bolada jinsiy rivojlanish boshlanayotgan paytda bu ko'rsatkichlar ancha baland bo'ladi. O'smirlik davrida bolani bo'yi 10-15 santimetrgacha o'sishi kuzatiladi. Agar farzandingizni bo'yini o'sishdan orqada qolayotganini sezayotgan bo'lsangiz, sizga mana shuni maslahat berardimki, albatta avvalambor pediatr ko'rigidan o'tkazing. Pediatr ko'rigidan o'tkazganingizda farzandingizda surunkali, biz yuqorida sanab o'tgan surunkali kasalliklarni ko'rmasangiz, endokrinologga murojaat qilishingizni tavsiya beraman.